65 ga kirardi, yashasa edi onam, quvonch, baxtga to'lardi g'aribgina koshonam. 65 ga kirardi, vafot etmasa edi, nabiralari bilan to'yib to'yib o'ynardi. 65 ga kirardi, yashasa edi onam, uyimizni to'rida mezbonimiz bo'lardi. Men uchun qayg'urardi, bolam, ochmisan, derdi. Sovqotgandirsan balki, yupun yurmagin, derdi. Kasalmisan, ovozing hech ko'nglimga yoqmayapti. Nima bo'ldi, jon bolam, kimlar xafa qilyapti? Ishlaring joyidami, nima kamchiliging bor? Bolalaring omonmi? Seni quchoqlagim bor. Qizim, uzoqqinaga kelin bo'lib ketibsan. Bizni sog'inganingda darding ichga yutibsan. Qizim, yoningdamasman, kel desang borolmayman. Uzoqlarda ekansan, kel ham deya olmayman. Xayolan gaplashaman, dardlarim sirlashaman. Onam rahmatli bilan to'yib suhbatlashaman. Ha, hayotim ba'zida xayollardan iborat. Xayol surishga ruxsat so'rayman o'z o'zimdan. 65 ga kirardi, yashasa edi onam.